assalomu alaykum do'stlar bugun sizlar bilan immun hujayralar haqida gaplashamiz demak dastlabki immun hujayramiz bu neytrofil hisoblanadi neytrofil eng ko'p saga ega bo'lgan immun hujayra bo'lgani uchun bunga birinchi to'xtalamiz demak neytrofil o'n 12 mikrometr diametri keyin yadrosi ham segmentlarga bo'linib ketgan ya'ni qancha voyaga yetgan bo'lsa yadrosi shunchalik segmentlarga bo'lingan bo'ladi shuning uchun nuklar hujayralar ham deb ataladi endi e'tibor beradigan bo'lsak demak yadrosi segmentlarni ko'ramiz uchta to'rtta segmentlarga bo'lingan undan tashqari sitoplazma turli darajadagi granulalarni da ko'rishimiz mumkin bu esa qon surtmadagi ko'rinishi ya'ni orginal variant hisoblanadi endi ayollarda E, segment segmentlarga bo'linishi demak segmentlar yonida ba'zida o'sha kichkina tanachalar aniqlanadi ya'ni bular bitta inaktiv e, x xromosoma aniqlanadi buni biz bilamiz yani, e, bar tanacha sifatida tanish hammamizga ya'ni bar tanachani birinchi marta leykotsitda aniqlashgan ho'p endi netrofilda asosan uch xil granula bor granula degani demak E, ichi to'la fermentlarga yoki maxsus orashmalarga e, ega bo'lgan e, vezikula hisoblanadi azurafil granu azurafil deganda biz jamiki immun hujayralarni hammasini tarkibida bor bo'lgan granulalar jamiki granu tarkibida bo'lgan granulalarni nazarda tutamiz demak granuaza hosil bo'ladi bu o'tgan darslarimizdan ma'lum dastlabki hosil bo'ladigan granolalar guruhiga kiradi demak arofi miyla pika tizimini misol keltirsak bo'ladi miyala piroksiaz tizimi nima bu asosan demak bakteriyatsitd ta'siriga namoyon qilish uchun ya'ni bakteriasid ta'siriga ega bu tizimni mohiyati nimadan iborat bu tizimni mohiyati demak kisloroddan bakteriyani parchalash uchun erkin radikallar hosil qilish faqat immun hujayralarda bor immun hujayralar kisloroddan unga elektron bog'lab uni erkin radikal sifatida ya'ni qo'sh elektronli holatga aylantirib undan esa parchalovchi gidroksil guruh yoki gipoxlorid kislota atomiga aylantiradi unda nade oksidaza va superoksid dismutaza degan fermentlar orqadan foydalanadi qo'shimcha demak nade hashdan nade hosil bo'ladi ikkitasi sarflansa bizda vodorod peroksid hosil bo'ladi vodorod peroksiddan esa bizda gidroksi gidroksid radikalini hosil qilishimiz mumkin qo'shimcha elektronga ega bo'lgan yoki gipoxlorid ya'ni unga bitta xlor uh, ionini biriktiradigan bo'lsak gipoxlorid juda yam kuchli oksidlovchi modda hosil bo'ladi ho'p endi buni demak asosan shu fagasid qilingan bakteriyani yutib parchalab nobud qilishda foydalanadi ya'ni bu erki radikallar bakteriyadagi membranani oksidlab tashlashadi uni denaturatsiya qilib deyarli membrinasini parchalab tashlaydi shu bilan bakteriya nobud bo'ladi vezikulada bu asosan demak melo peroksidaiya tizimi demak orada shu gidroksil yoki e, gipoxlorid ionini melo peroksi tizimi hosil qilib beradi bizga undan tashqari yana demak asid gidroaalar bor bular ham kuchli parchalovchi defensillar bor bular antitanalarga analog deyarli bir biriga o'xshash funksiya bajaradi katilisidin bor antibakterial oqsil hisoblanadi va bakteriyalarni parchalab tashlashadi bular barchasi hisoblanadi undan keyingi granulalar bu spetsifik granulalar ya'ni maxsus faqat shu hujayra uchungina tegishli bo'lgan granulalar misol uchun mana bular ko'proq o'sha fermentlar hisoblanadi Uh, birinchisi type to'r kollagenaza type tort kollagenaza bu to'rtinchi tip kollagenni parchalovchi ko'proq membranada joylashgan kollagen hisoblanadi buni xemotaksis jarayonida uh, neytrefil uh, harakatlanib o'tish uh, paytida membranaga duch keladi va shu membranani parchalash uh, uchun type tayb kollagenazadan foydalanadi buni <coughs> immun hujayralar migratsiya qilishi -şey, ya'ni hemotaksis jarayonida ko'rishimiz mumkin yoki fosfolipaza jelatia bor ular ham xuddi shunaqa funksiya bajaradi fosfolipaza demak turlari bor buni bilamiz membrana parchalovchilar fosfolipid qavatni ho'p keyingisi komplement aktivatorlar bor ya'ni komplement tizimni bizdagi tanamizdagi komplement tizimni aktivatorlar bor yoki antimikrobial peptia peptidlar bor ya'ni mikroblarni parchalab tashlovchi kichkina kichkina oqsilchalar guruhi bor ya'ni peptidlar guruhi bor bular ko'proq hammasi o'sha uh, lizosoma lizosomalarda to'planadi va bundan tashqari lizosomal laktafiilar bor bular laktoferriylar o'zini tarkibiga juda ko'p miqdorda temirni biriktirib oladi va temirni bakteriyaga o'tishiga va bakteriyani ko'payishi bo'linishini to'xtashiga sababchi bo'ladi laktoferilar bular asosiy demak spesifik granulalar keyingisi ho'p uchlamchi granulalar ya'ni bu uchinchi guruh hisoblanadi netrofillar tarkibidagi uchlamchi granulalarga uh, asosan fosfat azalari kiradi ya'ni har qanday aktivlangan fermentdan yoki oqsildan fosfatni yulib oluvchi ya'ni uni inaktiv holatga keltiruvchilar uh, bular o'sha uchlamchi granulalarni hosil qiladi ya'ni jarayonni sustlashtiradi. Fosforillanib yoki okay. fosforillanish hisobiga bloklanadigan fermentlar bor u fermentlarni bloklanishdan saqlab turadi yoki fosforillansa e aktivlanadigan fermentlar yoki oqsillar bor ularni esa aktivligini pastlatib turadi fosfatazalar keyingisi e metallopr metal bular e ko'proq o'sha kollagenlarni parchalashda Uh, ferment hisoblanadi ya'ni kollagen tollarni u suyakdagimi chandiqdagimi membranadagimi har qanday turdagi kollagenni parchalab tashlay olishadi hop misol uchun bu esa xemotaksis jarayonlarida juda muhim rol o'ynaydi undan tashqari suyak ko'migida suyakni yani, uh, osteoliz bo'lishida huh? ham muhim ahamiyatga ega bu metal hop keyingisi maxsus oqsillar bor netrofillar tarkibida uh, bu oqsillar asosan membranasida joylashgan misol uchun mana uh, integrillar integril oqsillari betta bir va betta ikki integril oqsillari bor bular ko'proq o'sha membranaga yaqinlashib yollig'lanish o'chog'ida hosil bo'lgan oqsillar bilan qattiq bog'lanib olish ya'ni netrofilni o'sha yallig'lanish o'chog'idan uzoqlashib oqimga qo'shilib oqib ketib qolmasligi uchun oqib ketib uzoqlashib ketmasligini ta'minlaydi integrillar keyingisi siali levis tanachalari bor siali levis lko proteidlar deb ataymiz bularni bular ham o'sha neytrofilni o'sha qon tomir endotelsiga yopishib sekin asta yumalab dumalab harakatlanishini ta'minlab beradi elselektillar bor keyin neytrofillar devorida undan tashqari yana qanaqa tanachalar bor deydigan bo'lsak mustahkam umuman ajralmas holatda yopishadigan bog'lanish hosil qiladigan pkmlar bor juda kuchli bog'lanish hosil qiladi va e, neytrofil devoriga yopishgan e, immunoglobulinlar bilan birgalikda endoteliya qavatidan o'tishini ta'minlab beradi pkm kelinglar shu jarayonni qisqacha e, tanishib o'tishga harakat qilamiz ana yani, yallig'lanish jarayoni sitakillar qon e, tomir devoriga qon tomir endoteliyasiga juda kuchli ta'sir etadi va qon tomir endotelisi e, hujayralari birdan qisqaradi va qon tomir devori kengayadi qon tomir endotelisida uh, uh, b paley tanachalari selektinlarga aylanadi a selektin va e selektin uzr rasmda e selektin deb l selektin yozilgan lekin e selektinga aylanadi endoteliy qisqarishi amalga oshadi va undan tashqari bizda qon uh, tomirlarni kengayishi qon tomir o'tkazuvchanligi ortadi va undan tashqari o'sha ikm e va vkm oqsillari juda ko'p miqdorda sintezlanadi pkm oqsillari ham shu e, sitakillarni ta'siri hisobiga sintezi oshadi natijada mana quyidagi jarayonlarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi demak dastlab ent qavatlarini qisqarishi şey, selektinlarni sintezlanishini kuzatamiz va sekin asta neytrofillar shu devordagi selektillarga yopishib oladi mana endi ent oralari ochilib qolgandan keyin bu albatta netrofillarni migratsiyasi uchun ya'ni hemotaksis jarayoni uchun juda judayam qulay vaziyatligini anglatadi va undan tashqari selektin oqsillarini sintezlanishi esa bizda uh, in, netrofillarni endoteliy devoriga yopishib sekin asta dumalab harakatlanishini ta'minlab beradi bu albatta yani, uh, p selektin va ye selektin bu endotelidagi selektillar ya'ni ye selektillar va p selektillar undan tashqari wkm ya'ni vaskular vaskulyar se adge molekul ikm esa intrasellulyar adgeim molekul hisoblanadi pkm bo'lsa platelet indotelial cel adgei molekul ya'ni hammasi adgeziyalovchi molekulalar hisoblanadi hop bularni sintezi kuchayadi va bu kuchayishdan maqsad nima maqsad o'sha yallig'lanish o'chog'iga ko'proq neytrofilni migratsiyasini ta'minlash palay talachalari esa barchasi selektillarga aylanib ketadi bular endoteliy qavatida zaxira holatda turadi bu oqsilchalar tanachalar va barchasi membranaga ko'chib selektiv oqsillarga yoki boshqa matur molekulalarga aylanadi sitokinlar ta'siri hisobiga mana endoteliy molekulasi kelib o'sha selektillar bilan kompleks hosil qiladi va sekin asta keyingi selektiv bilan kompleks hosil qiladi ya'ni l selektivlari bilan p yoki y selektiv bilan bog'lanib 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 qon e, tomir endoteli bo'ylida dumalab harakatlanishadi dumalab dumalab harakatlanib joylashib turadi ho'p endi mana bularni yozganman tasvirda integrillar bor ikki xil integrin bor dedik to'g'rimi byeta bir integrin biyeta ikki integrin bor betta bir integrillar bular vkm ya'ni voskulormolekula bilan bitta bir betta ikki integrillar bo'lsa molekulalari bilan mustahkam bog' hosil qiladi endi netrofil hech qayoqqa siljiy olmay qoladi bu mustahkam bog' ya'ni vkm bilan ikm ortida yallig'lanish bo'lganligi uchun ular netrofilni ushlab qolishadi pkm bo'lsa antitana bilan bog'lanib qolgan neytrofil ya'ni fc retseptorga antitana kelib bog'lanib olgan bo'lsa shu antitana antitanasi bilan birgalikda yalig'lanish o'chog'iga migratsiyasini pkm ta'minlab beradi pkm bir oqsillar va natijada immun jarayonni yanada osonlashtiradi va tezlashtiradi endi mana bu rasm orqali biz bu jarayonni ko'rishimiz mumkin mana birinchisi demak interlekin sakkiz retseptorlari bilan ajralib chiqayotgan interlekinlar hisobiga neytrofillarni aktivlashtiradi p selektillar bilan bog'lanish hosil qilganini ko'rishimiz mumkin turli xemokillar ularni aktivligini yanada oshiryapti ikemlar bilan birgalikda turli kuchli bog' hosil qilyapti va geparin geparin va gistamin bu qon tomir o'tkazuvchanligini ta'minlab beryaptida va bizni netrofilimiz migratsiya ya'ni xemotaksiz jarayonini amalga oshiryapti bu jarayonlar albatta yallig'lanish jarayonida yanada jadallashadi va ximotaksis natijasida bizda yallig'lanish o'chog'ida yiring paydo bo'ladi ya'ni o'lgan leykosit neytrofillar ho'p keyingisi devordagi maxsus retseptorlar bor ya'ni maxsus oqsilchalar yana guruhi bor misol uchun birinchisi fts retseptorlar bu fts retseptorlar maxsus o'sha şey, immunoglobulinlar o'shaj gamet ya'ni g a m i -E dlarni fts tomoni bog'lanishini ta'minlaydi albatta bu yerda immunoglobulinlarni g immunoglobulinlarni m turlari ko'proq bog'lanish hosil qiladi e, neytrofillar bilan undan tashqari komplement sistemalar komplementa bor bilamiz komplement tizimlarni ichidan c uch b oqsillari s besh b oqsillari bular sanizatsiya ya'ni bakteriyani neytrofilga tanishtirish funksiyasini bajaradi oralovda turib beradi shuning uchun bularda demak neytrofillarda c uch b retseptorlari bo'lishi kerak skuenjer retseptorlari bor bular albatta elderlar bilan bog'lanish elderlardanldeni yutib parchalab tashlash funksiyalarini ta'minlab bera oladi skuenjer retseptor glk ko'proq bu o'sha atroskleroz jarayonlarida jadal kechadi demak bular e, ldllar va undan tashqari bilamiz bakterial poli anionik molekulalar b bakteriya devorida poli anion molekulalar bor ularni tanib parchalab tashlaydi e, yutib nobud qilib end keyingisi like retseptorlar bor Toll like retseptorlar bular ham maxsus sezuvchi oqsilchalar hisoblanadi membranasida joylashgan ularni juda ham turi ko'p Masalan, uning 15 ta o'n ikkita turi bor endi bu oqsillar shunaqa oqsillarki agar uni devorga bakteriya tegib ketsa bakteriya devordagi oqsillarni sezadi da bakteriyalarni yutadi ya'ni maxsus spesifik oqsillarni tanib olib shu oqsillarga ega komponentlarni yutib parchalab tashlaydi ular bakterial endotoksinlar yoki lipopasxaridlar yoki bo'lishi mumkin yoki hattoki ayrim viruslarni devordagi gliykoprotelar bo'lishi mumkin demak bu netrofil haqida umumiy ma'lumotlar edi e'tiborlaring uchun rahmat